Nurik, Saydillo do'stimiz, bizni yaqin. Saydillo, sizga sovg'am bor. Boya Wildberriesdan olgandim, 2 kun oldin заказ qildim. Bu sovg'a sizniki, oching. Keyingi bitta moshin bo'lsin-da, коробка ni nimasini tumanlar qilib, lentalar bilan. Nasib, hozir biz telefon sovg'a qilyapmiz, nasib, inshaalloh moshindan sovg'a qilaylik bir birimizga. Bir oy telefonsiz yurdingiz, men borib ichim siqilib ketadi bir soat telefonsiz. 5,5 minglik telefon ekan. Qolib 5,5 minglik. Qanday ochadi? Ochingchi, ko'raylik. Tez tez, tez tez oching, video bir minutdan o'tib ketyapti. Yaxshi kunlarga ishlating. Rahmat, aziz. Kallasini olib tashlayman deydi-yu. Pichog'i shunaqasidan ekanda. Qo'rqmay tepkilab ishlatavering. Ishtalardan tushib ketsinmi? Oh. Achinmaysiz. Hech telefon ochmaganimga ham ancha bo'ldi. Ochildi. Balig'im ko'rib. Va nihoyat Saydillo kutgan davrlar keldi. Realme 60 ekan-ku. Qarang, зарядник lari ham bor buni. Baridan ham. Manaki зарядник. Bir telefon ekan. Qani, tabriklaymiz, Saydillo. Rahmat, aziz. Yaxshi kunlarga ishlating. Keyingi yil bitta moshinada sizdan xudo xohlasa. Econox niyat qilib degan. Qani, yuzini ko'rsating. Ha. Oo. Orqasida nima bor? Orqasi sakkizta kamerasi bor ekan. Нормальный telefon, qulluq. Qo'lda aylab qo'yaylik. Tashlang.